Assalamu alaikum azizler. Bugün biz 5-nji katalogimiz so'ngida mana Hammajonova Zarnigor mana bu yerda qo'shimcha zakaz paydo bo'lib qoldi. Katalogimiz oxirida shu katalogimizda kelgan mahsulotlardan zakaz tushib qoldi va biz yana qo'shimcha zakaz urdik. Yaqinda urgan edik. Videoyimiz bor albatta va hozir men bu korobkani ochib olamanda sizlarni qo'shimcha zakazim bilan tanishtirib o'taman. Mana aziz do'stlar, korobkamizni ochib oldim. Qo'lim bilan telefonni ushlab turganligim sababli bu kichkina video bo'lgani uchun period olmadim. Va mana bizi nakladnoyimiz. Ko'rib turganingizdek juda ham ozgina zakazimiz bor. Bular hammasi albatta zakaz. Bizda bor mahsulotlardan tashqari zakaz qilingan va men bu mahsulotlar bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Mana zubnoy cho'tkamiz, bitta zakaz qilgan edik o'tgan katalogda. Shu katalogda o'tgan zakazlarimizda bizga ikkita zakaz tushib qolgan edi. Mana qo'shimcha o'sha odamga yana bitta zakaz urib qo'ydik. Bundan tashqari mana bu qurbaqa shaklidagi juda ham xushbo'y hidga ega bo'lgan detski sovunimiz onlayn taklifda chiqqan ekan. Katalogimizda bu sovunimiz yo'q edi menimcha. Onlayn taklifdan xarid qildik 10000 so'mga. Juda ham arzon ketdi. 10900 so'mga. Bu yerda ham detski mini spreyimizni sovuni mana juda ham zo'r jumaloq shaklda, yulduzcha shaklda menimcha juda ham xushbo'y hidga ega bo'lgan sovun. Va detski zubnoy pastamiz bu katalogimizda juda ham arzon kelgan. Mana 2ta 3ta faqat detski narsalar zakaz qilibmiz bu katalogimizda. Mana detski shampunimiz. Bular hammasi bir kishining zakazlari. Bitta klientimizdan tushgan zakaz va biz bularni urdik. Mana bizda 5-nji katalogimizni har doim zakaz ursak 4-nji katalogimiz keladi. Va mana bizning 4-nji katalogimiz. Eng kichkina zakazlarimiz o'tgan gal bitta videoda eng kichkina zakaz deb chiqargan edim. Bu zakazimiz undan ham kichkina bo'lib chiqdi. Chunki unda mahsulotlar soni kam edi, lekin summasi bunga nisbatan ko'proq edi. Zubnoy pastamiz 4ta ekan. Ko'rib turganingizdek, cho'tkasi 1ta. Bu yerga qo'ya qolay. Bu yerda mana bitta shampunimiz, detski va mana 2ta sovunimiz bor. Hozir mana sizlarga ko'rinishiga yaxshi bo'lsin deb harakat qilyapman. Mana bu yerda mana sovun. Bu yerda mana yana bitta sovun. Ofshi mana shu zakazimiz bizda 2ta sovun, bitta detski shampun, 4ta zubnoy pasta va zubnoy cho'tka va keyingi katalogimiz. Kelgan eng kichkina zakazlarimizdan biri 5-nji katalogdan zakaz urib bo'lgan edik va bizni klientimizni o'zaro o'zlarini katalogdan ko'rib qilgan zakazlari. U odam o'zi a'zo emas, shu sababli yana qo'shimcha zakaz urib berishimizga to'g'ri keldi. Chunki bu katalogimizda detski sovunlar, detski shampunlar, zubnoy pasta, cho'tka hammasi bitta katalogda kelgan. Detski mahsulotlar hammasi bitta katalogda kamdan kam holatlarda keladi. Sovun kelganda shampuni kelmaydi, shampuni kelganda zubnoy pastasi kelmaydi, zubnoy pastasi kelganda cho'tkasi kelmaydi. Yoki kelgan taqdirda ham zubnoy pasta arzon kelganda shampun qimmat keladi, shampun arzon kelganda cho'tkasi qimmat keladi. Shunga o'xshash vaziyatlar bo'ladi. Bu katalogimizda shu barcha mahsulotlarimiz juda ham chiroyli skidka narxlarda kelgan. Zubnoy pastalarimiz ayniqsa juda arzon kelgan. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, kommentariyada fikringizni qoldiringlar. Albatta yetkazib beramiz. Bulardan tashqari alohida qo'shimcha zakazlarimiz ham bor. Azizlar, e'tibor uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Video yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini bosib qo'yasizlar. Kattakon rahmat. Albatta bolajonlarimiz uchun har qancha xarid qilsak arziydi. Sog' bo'linglar.